axir men seni. Uchaman uzoq sen tomonlar, sochlaring o'ynatadi shamollar, Yuzingdan gap otadi yomonlar. So'rab so'rab topdim axir men seni. Uchaman uzoq sen tomonlar. Davramizda o'ynagan aziz mehmonlar, barchangizga rahmat aytamiz. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar. Qudratov Elmurotning xonadoniga yana bir bor bugungi to'ylar qutlug' muboraklar bo'lsin deymiz. Yaxshi niyatlar bilan to'yimizni davom ettiramiz. Davramizga kelinoyimizning Nurona, Selina, Marjon singillari hurmat bilan davramizga chorlaymiz. Kelingizlar, davramiz sizlarni kutmoqda. Davramizda yaxshi o'ynagan mehmonlarimiz uchun Pyotromizning Javlo oshnasi tomonidan 20 manat davramizga kelib tushdi. Erkin bo'lasi tomonidan 10 manat davramizga kelib tushdi. Mo'min ukamiz tomonidan akasimi kim 30 manat davramizga kelib tushdi. Rahmat, sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar. To'ylarda qaytsin deymiz. Kelingizlar davramizga. Nurana, Selina, Merjan kelingizlar. Boqqa kirsam maylimi, gullar tersam maylimi, ammam bilan jezamga tarbiklaysam maylimi? Assalomu alaykum hurmatli mehmonlar. Men bu kecha bu to'yning sababkorlari ammam Leyla, tezdan Eldar. Men sizlarni baxt to'yingiz bilan qutlayman. Baxtli bo'ling, 100 yashang, qo'sha qaring. G'ofurovlar mashg'ulasidan kichkina sovg'amiz bor, shuni topshirmoqqa ruxsat bering. San'atkorlar, jajjigina qizlarimiz uchun bir chiroyli soz bo'lsin. Sovg'alarni topshirib qo'yamiz. Hurmatli mehmonlarimizdan Kuyovtiramizning Eldarjonning Sevinsoylab oshnalar tomonidan Jumanazarma hurmatlan Jamshid kechirasizlar, hurmat bilan davramizga chorlaymiz. 94-yillar tomonidan Quvonch oshnasi, 95-yillar oshnalar tomonidan Muhriddin. Kelingizlar, davramiz sizlarni kutmoqda. Do'stlik uchun quring imorat. G'ishlari bo'lsin sabr, matonat. Gar vayrona bo'lmasin desangiz do'stlik shartiga qilmang xiyonat. Marhamat. Oshnam Eldor, kelinimiz Leyla. Baxtli bo'ling. Oshna Gorka. Türkler anlattan Gorka'da birinchi. Gorka. Gorka. Kudanning oshlarni atdan Gorka. Bunday ko'rsatma, Gorka bari. Ha, baxtli bo'lingizlar oshna. Assalomu alaykum uzoqdan yaqinlar, aziz mehmonlar. Bugun oshnamiz Eldor, kelinimiz Leyla. Men bularni uzoq umr, jon sog'lik, baxt tilashim. Va so'zim oxirida Sinsovoy oshnalari oldida kichkina podarkamiz shuni topshiramiz. Oshna Sinsovoylar oshnalar og'atidan Gorka. Sog' bo'ling. Assalomu alaykum uzoqdan va yaqin kelgan aziz mehmonlar. Mana shu bugun Qudratlar mashg'ulotida katta to'y, katta tantana, o'nim sababchisi bo'lgan Eldar ham oshnamiz, ham ukamiz, kelinimiz Leyla, ularga baxt, saodat, uzoq umr, turmushida hamisha baxt, saodat tilayman. uzoq umr, hamisha to'y eng yomon kunlaring shunday o'tsin Eldor. San'atkorlar, zabardast yigitlarimiz uchun 94, 95 Sinsalayning manaman degan yigitlar uchun bir chiroyli so'z bo'lsin. Boshlandik abadiy bo'lsin. Eldorlarning xonadoniga qanday qo'ydingizlar? Davramizga tabrik so'z uchun Eldorjonning jannat singlisini hurmat bilan davramizga so'zga chorlaymiz. Keling, aziz mehmonlar, Oybolda sirg'a jo'g'atganlarimiz bor bo'lsa, kelib benda turibdi. Muhri uchun bir burga qilmasa, muhri uchun burga qilsin, ko'p. Yo, to'xta, nima? Tezroq pish pastga. Ko'p burga deyverma-ku. So'z bo'lsin. Jannat singlimizning sovg'alari, esdalik sovg'alari. Kelin-kuyovlarimizga qutlug' muboraklar bo'lsin deymiz. Sizlarni bir umrga mana shu uzuklar bog'lasin. Baxtli bo'lingizlar yoshlar. Sog' bo'lingizlar. Yaxshi niyatlar ham ijobat bo'lsin. To'yimizni davom ettiramiz. Davramizda yaxshi o'ynagan mehmonlarimizga to'yimizdan prizlarimiz bor. Shulardan Eldorjonning erkin bo'lasi hurmat bilan davramizga chorlaymiz. Zafar, marhamat. Merob ukamiz, oshnasi Shopolat bobasi ekan Odilbek, Botir, Jamshid oshnalari hurmat bilan davramizga chorlaymiz. Hamda Elmuratning sinfdoshlaridan, oshnalaridan Bobish, Baxtiyor, Umbar, Gavhar sinfdoshi, Rona, Gularam, Shuhrat, Serdar hamda Bahor bo'lalari davramizga chorlaymiz. Xoldan opamiz, kelingizlar, prizlarni taqdim etamiz. San'atkorlar chiroyli so'z bo'lsin. Rahmat. Sog' bo'lingizlar. Har doim to'ylarda chiroyli qilib o'ynab priz olish azizlar barchangizga nasib aylasin. Qudratovlarning xonadoniga esa yana bir bor bugungi to'ylar qutlug' muboraklar bo'lsin deymiz. To'yimizni davom ettiramiz. Ilmratjonning kechirasizlar, Eldorjonning oshnasini, Layloxonning dugonasini hurmat bilan davramizga chorlaymiz.